Salom salom bolalar, sizlar bilan har doimgidek Abdulbosit Edis va bugungi videomizda biz maza qilib выживание qilamiz. Выживаниеning birinchi qismini juda videoga oldik, lekin videoga olinmagan ekan. Bo'lmasam chiqardi. Uni Kumiho bilan olgan edik. Va mana shu yerda выживание qilgan edik Kumiho bilan. Hech bo'ldi bilmayman. Va sen qo'y bu yoqqa kel, men выживание qilyapman. Lekin Kumiho o'tgan video birinchi qismida bor edi, lekin u videoga olinmagan ekan. Va ana shuning uchun birinchi qismi chiqmadi bolalar. Mana meniki, mana Kumihoniki. Mana shu yerda выживание qilayotgan edik. Narsalarimizni joylab olamiz. Narsalarimizni joylab olamizda uyquga ketishimiz ham kerak o'zi. Lekin men daraxt chopaman. Va shu bilan kamerani daraxt chopib bo'lganimdan keyin yoqaman. Va mana men daraxtimni ham chopib bo'ldim. Va endi bazani qurishga tayyorlanamiz. Qurishga tayyorlanish kerak, lekin menda hech narsa yo'q. Mana shuning uchun yo'q, o'xshamadi. Qayerdan qursak ekan? Va buni bo'lmasam bu videoni Kumiho kelgandan keyin davomini olamiz.